Salom, aziz hurmatli yaqin ko'ruvchilar, haftaning eng muhim yangiliklariga xush kelibsiz. Men Abdulhanon Arslon. Bugun panshanba, milodiy 2023-23 fevral va hijriy shamsi 14/1/4. Facebookning ko'k rang belgisi pul barobarida sotiladi. Meta shirkati boshlig'i Mark Zuckerbergning aytishicha, bundan so'ng Facebookning ko'k rang belgisi pul barobarida Facebook ishlovchilariga sotiladi. Unga ko'ra, ushbu ravon Avstraliya va New Zealanddan boshlangan, tezlikda boshqa o'lkalarga ham sotiladi. Juzjon viloyati Qarqin tumanining Omu daryo qirralarida qaror topgan uy va yerlari saqlanadi. Suv va enerji vazirligining aytishicha, Omu daryo sohilida qaror topgan Juzjon viloyati Qarqin tumanidagi ekinchilik yerlarini asrash va uylarni buzilishdan saqlash uchun mustahkamlash prosesi boshlangan. Ushbu vazirat o'zining e'lomiyasida aytishicha, qo'lga olingan projaning tatbiqi bilan daryo omi orqali buziladigan uy va yerlar saqlanib qoladi. Kobul shahrida nihol ekish kampaniya boshlangan. Kobul baladiya mas'ullarining aytishlaricha, shaharni bezaltirish maqsadida ushbu yilda Kobul shahri bo'ylab 600 ming samarali va samarasiz nihol ekilishi ko'tiladi. Kobul yashovchilardan qatori nihol ekish kampaniya yo'lga qo'yilishidan xursandlik qilib, shahar yashovchilardan ushbu kampaniyaga hissa qo'shishlarini talab qiladilar. Yangidan ijod bo'lgan 27 tuman davlat idora tashkilotiga shomil bo'ldi. Ichki ishlar vazirligining aytishicha, yangi ijod etilgan 27 tuman bosh vazir tomonidan manzur etilib, mamlakat idora tashkilotiga shomil bo'lgan. Ushbu vazirat bu tumanlar Helmand, Farroh, Bag'lon, Faryob, Sarpol, G'or, Bodg'is, Paktika, Zobil, Nuriston va Qandahor viloyatlarida ta'sis etilganini ma'lum qildi. Kobulda Navoiy va Boburning tug'ilgan kunlari nishonlandi. Kobulda o'zgarish nihodi tomonidan yo'lga qo'yilgan mahfilda Temurlar davridagi Sulton Husayn Boyqaro vaziri, buyuk shoir va siyosat arbobi Amir Ali Sheri Navoiyning 582 tug'ilgan yilligi va bilimdon muarrix Zahiriddin Muhammad Boburning 540 tug'ilgan yilligi O'zbekiston elchisi, bir qator farangi kishilar, shoirlar va bilim yurtining ayrim ustozlari huzuri bilan nishonlandi. Tojikiston va Chin chegaralarida 7.2 daraja rishtarlik zilzila yuz bergan. Chin yer tebranish markazi tahqiqotining aytishicha, bugun ertalab vaqti bilan 7.2 daraja rishtarlik zilzila Tojikiston va Chin marzi mahallalarida yuz bergan. Haligacha bu to'g'rida moli va joni ziyonlar guzarish bo'lmagan. Turxan bandargohi bugun ochiladi. Islomoboddagi Afg'oniston elchixonasining aytishicha, Turxan bandargohi bugun panshanba 4/1 musofirlar va tijoriy yuklarni intiqol beradigan motorlar yuziga ochiladi. Bu ayni holdagi necha kun oldin Afg'oniston va Pokiston harbiy kuchlari o'rtalarida urush bois Afg'oniston davlati tomonidan qamalgan edi. Kelasi haftaning chorshanbasidan so'ng pasport tavzi bo'ladi. Hukumatning yetkirmalar markazida yig'in o'tkazgan pasport umumi boshlig'i Mavlaviy Abdul Karim Hasibning aytishicha, pasportning tavzi va onlayn shaklda ot qozdirishi kelasi haftaning chorshanba kunidan so'ng Afg'oniston bo'ylab butun viloyatlarda boshlanadi. Va bu haftaning so'nggi xabari, Irondagi Afg'oniston elchiligi hozirgi hukumatga topshiriladi. Iron Islomiy Jamhuriyati Tashqi ishlar vazirligi ushbu mamlakat poytaxti Tehronda Afg'oniston elchiligi kelasi hafta hozirgi hukumat Islomi amirligiga topshirilishidan xabar berib aytishicha, elchixonaning huquqi vaziyati xususida o'zgarish kelmaydi deb aytgan. Hafta yangiliklari bir haftaning eng muhim xabarlarini sizlarga inkos beradi. Yaqin yetkirmasdagi hamkorlar sizlarga masala oz bo'lgan axbor va videolarni tarqatish uchun harakat qiladi. Sizlarni Yaqin Media nomi bilan bo'lgan barcha ijtimoiy tarmoqlarimizga chaqiramiz. Yana haftagacha barchangizni Allohga topshiramiz. Xayr, amon qoling.